Xabaringiz bor, ayni kunlarda joylarda umumta'lim maktablari o'rtasida Turon maktab teatri ko'rik-tanlovining tuman bosqichlari bo'lib o'tmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan tashkil etilgan mazkur tanlov viloyatimizda ham ko'tarinki ruhda o'tkazilmoqda. Hozirgi lavhamiz Davlatobod tumanidan tayyorlangan. Turon maktab teatri ko'rik-tanlovining tuman bosqichi Davlatobod tumanida ham ko'tarinki ruhda bo'lib o'tdi. Milliy madhiyamiz sadolari ostida boshlangan tadbirda tumandagi 13 ta maktab jamoalari ishtirok etdilar. Teatr hayot ko'zgusi, unda turmushimizdagi voqea hodisalar jonli aks etadi. Sahnadagi bu ijodiy jamoa iqtidorli o'quvchilardan saralangan havaskor aktyorlardir. Ular ustozlari yordamida tayyorlagan sahna ko'rinishlari orqali o'z iste'dodlarini namoyish etdilar. Ikkita shart bo'yicha o'zaro bellashgan jamoalarning har biri tanlovga jiddiy hozirlik ko'rganliklari tomoshabinlarning olqishlarida o'z aksini topdi. O'quvchilardagi iste'dodni kashf etish, ularda notiqlik san'ati, sahna madaniyatini rivojlantirish, asosiysi ma'nan barkamol ulg'ayishlariga zamin yaratish maqsadida tashkil etilgan mazkur tadbir chin ma'noda yigit-qizlarni teatr olamiga oshno etdi. Muhtaram Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida bugun Namangan viloyatining barcha tuman shaharlarida Turon maktab teatri tanlovining tuman shahar bosqichlari 3-mavsumi start oldi. Bugun aynan Davlatobod tumanidagi umumta'lim maktablar tahsil oluvchi o'quvchilarimiz o'zlarining iqtidorlari bo'yicha ikkita shart bo'yicha o'z iqtidorlarini hakamlarga taqdim etishmoqda. Barcha jamoalar yuqori kayfiyatda tayyorgarlik ko'rishgan, ko'rib guvohi bo'lmoqdamiz. Chiqishlar bir-biridan zo'r bo'lmoqda. Bu tanlovimizning maqsadi o'quvchilarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish hamda teatr san'atiga bo'lgan mehrlarini, qiziqishlarini yanada oshirishdan iboratdir. Milliy, zamonaviy va o'tmish bilan bog'liq sahna ko'rinishlariga uyg'un bezaklar, liboslar havaskor aktyorlarning har bir chiqishiga o'zgacha joziba baxsh etdi. Biz bu sahnaga shunchaki so'zlash uchun emas, balki o'zimizni bor imkoniyatlarimizdan foydalangan holda, mahoratlarimizdan foydalangan holda sahna ko'rinishini namoyish qildik. Bugungi tanlovga biz Tog'aymurodning Otamdan qolgan dalalar asarini sahnaga olib chiqdik. Bu tadbirdan o'zimizni ochilmagan qirralarimizni namoyish qilamiz shu Turon teatrida. Biz ikkinchi shart, teatr ibratxona sharti bo'yicha Javlon Jovliyevning Qo'rqma asarini tanladik. Bu asar o'quvchilarni ilmga bo'lgan qiziqishini, ishtiyoqini oshiradi. O'sha paytda qanday insonlar o'qib qiynalib ilmga yetishganini haqida ma'lumot beradi va o'quvchilarni bilimga bo'lgan ishtiyoqini yanada oshiradi. Qizg'in tayyorgarlik ko'rilgan mazkur tanlovda g'oliblarni saralash hakamlar hay'atiga oson kechmadi. Yakunida o'ziga xos tarzda ishtirok etgan 58-maktabning yosh aktyorlar jamoasi 2-o'ringa, 3-o'ringa esa 80-maktab o'quvchilari sazovor bo'ldilar. 1-o'ringa 52-maktabning Turon yulduzlari jamoasi munosib deb topilib, viloyat bosqichiga yo'llanma oldi. G'oliblar va barcha ishtirokchilar esdalik sovg'alari hamda faxriy yorliqlar bilan taqdirlandilar. Bu kabi tadbirlar kelajagimiz egalarini qo'llab-quvvatlash, ijodiy va intellektual qobiliyatini rivojlantirish hamda vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etadi.